Assalomu alaykum akalar. Sizlarga gaz biz olib kelib berganmiz. Zifler to'rt gaz ustilari cho'killi bo'ladi. Ko'zguli aynaklari. Duxovkasida ham shu aynaklari ko'zguli bo'ladi. O'pkasi pasti ham tepasi ham gaz yonadi. Ikkita turibchagisi katta quvvat qalin bo'ladi. Duxovkasida chirog'i oltita quloqli зажигалка si ham bo'ladi. 3 yillik сервисный garantiyasi bor. Zifler brendi. Bularni boshqa rangi ham bor. Sal qoraroq. Bunisi серый, bunisi qora. Kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar. 3 yillik сервисный garantiyalari bilan bo'ladi. 155 dollar qilib beramiz.